assalomu alaykum hurmatli dorishunos o'z kanalimiz muxlislari bugun biz sizlarga sinaflan maza haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz ushbu mazimizda asosiy ta'sir etuvchi moddasi flyosi hisoblanadi ushbu mazimizning farmakologik ta'siriga to'xtalib o'tadigan bo'lsak ushbu dori vositamiz ya'ni senaflan mazi yallig'lanishga qarshi allergiyaga qarshi ishlatiladigan maa hisoblanadi bundan tashqari u bakterial bo'lmagan ya'ni etiologiyasi kasallik kelib chiqishi bakteriyali virusli hamda zamburug'li bo'lmagan o'tkir hamda surunkali yallig'lanish kasalliklarida qichima kasalligida toshbaqa kasalligida keyin hasharotlar chaqishida ishlatiladi dozalash rejimiga keladigan bo'lsak u asosan ikki yosh va undan kattalar uchun ishlatiladigan ma hisoblanadi ya'ni ikki yoshdan kichik bolalarga qo'llab bo'lmaydi ushbu mazani ishlatishdan oldin o'sha e surtiladigan teri qismini e, maxsus antiseptik vositaga namlangan tampon bilan artib tozalanadi undan keyin kuniga ikki to'rt martagacha ozroqdan sinoflam mazza surtiladi davolash davomiligiga keladigan bo'lsak bu muddati har bir kasallikni xususiyatiga bog'liq holda turlicha bo'ladi odatda besh kundan o'n kungacha davom etadi agar kasallik uzoq vaqt davom etadigan bo'lsa bu yigirma besh kungacha cho'zilishi mumkin ushbu mazimizni qo'llab bo'lmaydigan holatlar nisbatan ko'proq hisoblanadi yaxshilab e'tibor bering ushbu holatlarda ushbu mazni qo'llab ko'rmang birinchisi yuqori sezuvchanlik bo'lganda ikkinchisi teri silkasaligida uchinchisi yo'rgak toshmalarida yo'rgakka ke boylangandan keyin or, bolani orqa qismida toshma paydo bo'lsa srazi bilib bilmay har xil mazlar surtib bo'lmaydi aynan sinoflamma surtilmaydi bunday vaqtda keyingisi virusli bakteriyali zamburug'lik kasalliklarida suvchechakda hamda gerpesda gerpesga masalan labdagi uchuqlarni misolqilib keltirishimiz mumkin keyin oyoqning varikoz kengayishida homiladorlikda hamda laktatsiya davrida qo'llab bo'lmaydi ehtiyotkorlik bilan qo'llash joylari balog'at yoshiga yetgan qizlarga o'ta ehtiyotkorlik bilan qo'llanishi kerak ikki yoshgacha bo'lgan bolalarga mumkin emas ikki yoshdan katta bo'lgan bolalarda davolash davomiyligi besh kundan oshmagan muddatda qo'llash mumkin